Yo, hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Rayder Bulldrop bolalar. Bugun Bulldropda open case bolalar, ikkita ona akkauntga promokod olganman. O'shani ochib ko'ramiz bolalar, omad keladimi yoki yo'qmi? Sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. 4 kundan beri bular video qo'ymadim, Kimga promokodlar kerak bo'lsa bolalar, Telegram kanaliga o'tib olinglar bolalar, обязательно. Kunda promokodlar tashlayman bolalar, sizlar ham olib, agarda omadinglar kelsa, UC chiqarib ketishinglar mumkin bolalar. Qani unda biz ochaveramiz-da кейsni. 83lik кейs. Necha tushadi bunda? To'xta! Voy harib. 9.35 edi, 38 berdi. Bular to'xtagandami? Yepayt bo'lardi ya. 38, 38. Tak, sapyorga qaytamiz birinchi o'rinda har safar. Mana yedik. 30 ta tikamiz. Taktika ko'p o'xshamadi. Ikkinchi akkaunt va oxirgi akkaunt. Bunda 99 talik promokod bor, shuni ham ochamiz. Bunda dabba narsa tushadi, bilaman. Bu bolalar like bosib подписка qilinglar lekin bolalar. Tak, buni ikki hafta ochaveramiz, chunki o'rta hafta ochsa uni haribda beradi, 11 da beradi. Shunda ham 11 da bersa pizdes, voy bilan undan ham musorni berdi o'g'li bilan. 39 beryapti, bile, qanday? Qiziq qolmadi уже, boru, men mayda keys ochib o'tirgim kelmaydi, вообще. 5lik, 6lik keyslar ochgim kelmaydi-da, bular bunaqa keyslar ochgim kelmaydi, ishoninglar. Ochaveramiz, Блядь. E, zayba. Satiraga ham bermadi, 88 ta. 22 давай yana bitta ochamiz. 6 ta minus bo'ldi. 200 be harib. Iy, 8 mi bu? Ya, 34 berdi. Yaxshi. Gaz yana bitta. Iy, 10% ekan 9. Voy, mana shuni beradi endi. Undan ham ko'p. Suka 20. Mana 116 o'tib yana bitta oxirgisi. Balans tugadi shu bilan ham. Birorta yaxshiroq narsa beraman to'g'ri. Suka 19 beryapti. Zaybal, вообще zaybal boru. Bir tika o'ynayman endi sapyorga hozir. Zay normalniy bilan balans bo'lmayapti to'g'ri 2-3 kundan beri. Daxuya promokod olaman, normalniy balans ko'tara olmayapman-da. Ay bitta yaxshi. 25. Qayerda bo'lsa-ya? Olgim kelmayapti bir normallik bor. Mana shu olsam yeyman-chi bu. Yo'q, yemadim. 38 ta. Olib ko'ramiz, 38 ta yaxshi-yu. 60 ta coin qildik. Buni keys ochaylik, bolalar, ko'tarib ketamiz balkim. Tak. Qanaqa keyslardan ochsak, так. 59 lik keyslardan ochamiz. Ovozni o'chiraymi? Bag bo'lyapti что-то. Videoda keyin ovozimda bag bo'lishi mumkin-da, bir oldinda kelib qoladi ovoz yoki keyin kelishi mumkin shunaqa. Bitta 59lik animelardan ochamiz-da. Davay, Makim ochamiz bitta. Qaysi hafta ochamiz, Nimalar berar ekan bundan? Yuzlarda bersam yaxshi ta'tiyap. Qayerda dabba narsa bermasa u. Qani ikkinchi xatda ochaveramiz gaz. Mana shu 150lardan ber bitta, yebay bala. Ye xuy beradi-da, buni 42. Yedik yana 20 ta balans yedik. 372. Qanaqa taktika bu? Ay, заебал. Так, boshqa o'yinlarda o'ynaylik. Masalan, buni Midorani ham o'ynab ko'ramiz. Ay, bittadan tikamiz bunda ham. Lekin bu ham harom o'yin bor, biladi. Pizdes harom o'yin. Ay, bila. Endi mana olsam chiqmaydi. Mana olsam сука, только yonga o'xshayaptimi hozir? Qaranglar, endi bu chekkani olsam xuy o'xshaydi. Aytdimi bu harib. Voy, блядь. Qonim qaynab ketyapti, to'g'ri yomon o'zlar, сука, блядь. Ay, jalab. Chiqaverasanmi? E, obordim. Tepa. Ana endi keting нахуй, блядь. Upgrade, upgrade. Так, 5 ta. Так, 5 ta. Так, 10 ga qo'yamiz. Endi balansi yo'q bolalar, shunaqa ish qilib o'tiraveramiz endi. Na iloj, boshqa iloji yo'q. Tez-tez bosib tashlaymiz. Nechta tushgan endi? Ikkita tushibdi, 20. Shu yerda ham 5 ta minus ko'rdik. O'xshab qolishi mumkin. Ammo lekin bir kun 2000 ta balansga ko'taruvdim, biladi. 40 ta coinni 2000 ta balansga ko'taruvdim, xuysini oqib ketdi, yani заебал. Пиздец. Bunda ham 2 marta tushamiz, ko't. Ko'tma ikkitadan ko'p tushganmiz, aytdimi? Ikkita, yana o'sha balans, yana o'sha balans. Hatto bulpasimni 3 qolsam ham normal tushib qolsa yaxshi bo'lardi. Так, 20 bordim, 10 ga qo'yish kerak. Так. Comeback qilarmiz balkim, comeback. Yana bitta, yo bitta tushdi menimcha. Yana ikkita. Hani pas nechi bo'pti? Pas 2. Birdan ham o'tgani yo'q. 29 ta coin bo'ldi. 29.95. Давай, mana shundan keyin undaqangi turli keslardan ochaveramiz deb. Boshqa iloji yo'q, boshqa. Давай. Nechta tushdi? Voy, ko't, bitta tushibdi. 10, 15 ta balans oqizordi shu yerda ham. Haribda bor bu. 69 ga kesgan tashlab promokod. Ana buni suvdan ochib o'tiraveramiz, bilan. Tushsalik ketdi. Kunim ham shunga qoldimi, блядь. Yeb, блядь. 36. Turli kesdi. Voy, блядь. Kamdan kam berish ekan, lekin yaxshi berdi. 40 taga. Voy, haromi promokod. Video olayotganda kiyami promokod. 40 taga ochyapman, 40 taga. Figna narsa, hammasi figna narsa. 42 yaxshi. Давай yana bitta ochaveramiz. Safariga turistga ko'tarasan, 40 tani. Pizdes aka. Shu 10 minutga bordi, to'xtataman hozir. 66. Voy jalab, to'rtda kelsan kambega yana berdim 36 ni. 2 martalab beryapti. Voy jalab, pizdesimiz bo'ldi endi to'g'ri. Вообще 34 ga 6 dona mis xolos. Propiska ochaveramiz. Ketdi. Qani, qani. 23 ta minus. Давай, давай, давай. Voy ko't. 5 ta minus. Endi minus beryapti, lekin нормальный minus beryapti endi. 51 yaxshi. Birinchisi уже 30 berib yubordi. Qani buni SLR. Satrak berdi shundaymi? Yaxshi lekin. 86 deb o'ylabman men. Давай gaz yana. Saperga tikamiz keyin. Yoki upgrade qilamanmi? Lekin minus bo'ldi assi. Oqib ketdi. 40 ta coin qoldi. 40 86 avtomatik tanlash. Bang, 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 bang. Voy zaiba. Hammalarga xayr bolalar, sizlar bilan Rayder bo'ldi bolalar. Telegram kanaliga o'tib olinglar bolalar. Kimga promokod kerak bo'lsa, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar bolalar.